Bul, mana bilan ketib qolyapti, boshqan ketib. Bu tiza bo'l. Keling, keling. Ey! Mahliyo! Hassa yomonda bag. Mashlada oldan ketolmayman. To'g'risi, yong'oq bermaymiz, so'rg'ich qand bermaymiz. Eskichaga qaratuvdi. Endi aytaman, kursalayinam birov aytdiki, alinaqa erizdan chiqib boshqaga tushsangiz ballangiz yurib ketadi dedi. Rahman çekin. Kimiler? Assalamualaikum. Assalomu alaykum hurmatli yaxshi insonlar, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatlisizlar. Azizlar, bugun biz Namangan viloyati Qop tumani G'urumsaroy qishlog'iga yetib keldik. Aynan mana shu inson Absalom akamizni iltimoslarimizni o'zlari yozganlik inson. Shu hozir bir daqiqa. Bu yerga kelishimiz ham ajoyib bo'ldi. Bu insonlar shu afg'oncha akalarimiz. Shu o'zlarini quroldoshlarini, xizmatdoshlarini shu guruh orqali qidirib yurib, shu bir afg'oncha akamizni bilan tanishib qolishgan. Bu hozir kelgan xonadonimizda aka ham Afg'onda bo'lganlar, lekin farzandlarda bemorliklar bor ekan. Shu Anvar akamga aloqaga chiqqanlar, Anvar akam menga chiqishlarini aytganlar. Xullas shunaqa bo'lib biz keldik. Biz hali to'liq ma'lumotga ega emasmiz, lekin kirib ko'rib kuzatasiz. Assalomu alaykum. Rahmat. Rahmat. Siz bemorlar onalarisiz, siz dadalarsiz. Biz azizlar aynan mana shu inson, ya'ni Absalom akam orqali bugun mana shu G'urumsaroy qishlog'iga, ya'ni Namangan viloyati Qop tumaniga kelib turibmiz. O'zi nima bo'lgan, qanaqa bo'lgan, siz qanaqa topishib qoldingiz bu odam bilan hozirmi? Yo'lda gaplashib keldik. To'g'ri, to'g'ri. Bilmoqchi, mana biz Afg'onistonda xizmat qilganmiz. 79 yildan 89 yilgacha Afg'oniston hududida xizmat qilganmiz. Bu akamiz bizdan oldinroq xizmat qilgan, 177 polkda. Shu bizni Giro Afganski kanalimiz bor. O'zining guruhlari afg'onchilarni. Salom alaykum deb tanishadigan. O'sha yerda bir kun adashmasam bir haftalar burun murojaat tushib qoldi, bizga yordam qilinglar, imkoniyat bo'lsa, shu farzandlarimiz mazasi yo'q, oyoqqa turishi degan murojaat bo'lgandan keyin endi afg'on bari qachon u yosh kattami, kichkinami farqi yo'q. Hamma bir-biri qo'l uzatadi. Yaxshi niyatda, lekin men aytdim, aka, biz nima qilsak, aloqaga chiqaylik dedim-da. Keyin bog'landik, gaplashdik. Mana mamasida mana do'stimiz. Bu aka ham afg'onchilar. Bu ham afg'oncha. Men bilan birga. Ha, men bilan birga shu yerda Kushka Duchakyo'da bo'lganmiz. Undan keyin 602 avtobatda birga xizmat qilganmiz. Gaplashib-gaplashib sharoitlarni o'rganaylik, ko'raylik, qo'limizdan kelsa bir yaxshi tomonga hayotini o'nglaydi degan maqsadda kelsilarga murojaat qildik. Anvar akamga chiqdingiz. Ha, Anvarjonga murojaat qildim. Undan keyin endi siz nima qilib mana bugun tashrif buyuribsiz. Mana qolgan gaplarni tashrifda boshqacha o'zi aytib beradi. Ismi Bo'ydinjon. Bo'ydinjon aka, bu qanchadan beri bu farzandlaringiz? Shu 15-chi bo'lib qoldi-da. Maktabga boryapti.
Hozir yo'lda eshitishimiz bo'yicha shu 7-sinf sinfgacha maktabga borish. Chunki hozir bu gaplar bemorni oldi gapiramiz. Olyapti. Chunki qanaqadir bemorga bu gaplarimiz bir og'ir botishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Ya'ni bemorlar gapirmasa, bemorlar haqida tushungan nimalar, bemorlar yashaylar bitta tanjaldan sog'bo'lsin. Alloh rozi bo'lsin. Biz ham shu assalomu alaykum mana Borkimasi bo'lmaydi deb ertalabdi. Shu yerda hurmat bo'lsin. Yaxshi bo'ldi. Chunki e'tibordan qolmasi kerak. Endi hamma bilsin bunda. Endi misol ertaga aytgan bir yig'ilish bo'lsa, SS nega chiqdi indamading deyish mumkin-da ular ham. Ha. Rahmat. Avvalo Alloh g'oyibidan bersin. Birovga muhtoj qilmasdan haligi yo'q joyidan shifosini o'zi bersin. Chunki Alloh ham shu suygan bandasini kimidir davlat bilan, kimidir dard bilan sinaydi. Alloh tomonidan berilgan bir sinovda aka. Bizni ham nima tilagimiz shu farzandlaringizni Alloh dardlariga g'oyibidan shifo bersin. Bizdan qo'limizdan kelgan shu yaxshi insonlar. Aka, bitta narsa, bu videoga olinyapti, ijtimoiy tarmoqqa qo'yiladi. Yashaylar, rahmat. Ijtimoiy tarmoqqa qo'yiladi-da baholi qudrat homiylar so'raladi. Misol biz ham hali bir narsani olib beramiz, bir narsa qilib beramiz degan va'da emas, lekin Allohdan so'raymiz. Allohdan so'raymiz. Bosib qadam ko'pchilik ranjida qilganlarga rahmat. Sahovat insonlar ko'p. Shularni nimasida ko'rib boramiz YouTube'da. Juda ko'p bemorlarni Hindistonga olib borishyapti, boshqa-boshqa joylarga davolatishyapti. Shuning uchun ko'nimizni yaqinroq tortib sizga yordam bo'lsin degan maqsadda keldik. Omon bo'lsangiz bo'ldi, omon bo'ling. Xolasa ayaqqa turib ketsa, mana shu el yurt oldi to'y qilib, yaxshi kunlarda bo'lsa, bir-birimizni duo qilamiz xolos. Mana Zokir akam yaqindan yordam beryapti bizga. Mo'ydan birga bo'lgan o'rtoq. Mo'ydan. Sana aşağı yakın konu koşuyorum, ciğerlerinden rastiski plastik atı olarak için gerek. Plastik. Konu koşuyorum ve yakın şeyin odanından. Plastik atı. Bitesi yok, onu çıntıramız hazır. Biz o zizgi yakın bir insan ilk olsa. Hangi olsa o zizgi tıkla söyleyin yok. Bizge mümkün bez, bizge mümkün bez. Konu koşuyorum ben bunu. Şu rastik yola gördüm. Bana, az bunu sonra açtan mahsa. Biz içtimai tarmak kıyamız için, Rusya'da işleyken özümüz hamirlerimiz var. Bu chet elda yurgan hamyurtlarimiz bor. O'shalardan ozgina-ozgina mablag' tushib turadi. Rahmat. Baribir so'raydi-da, Sberbank so'raydi bizdan. Sberbank ber deydi. Nomerini bergin deydi. Yo bo'lmasa yana bitta yo'li bor. Bu akaga tushuntiramiz. Agrobankka boradilar. Agrobankka borib, Agrobankdan Visa karta ochtiradilar. O'sha Rossiyadan ham, o'sha chet eldan ham bemalol o'zlarining kartasiga tushiraveradi. Mo'jizam bo'lsa kerak karta. Videoni yakunida ham sizga tushuntiraman. O'zingiz hozir kartalaringiz bor-a? O'zbekiston kartalari. Xalq bankimi, Agrobankmi bor? O'zbekiston uchun O'zbekiston kartangizni qo'yib qo'yamiz. Agar bu bir ehsonga xiyonat qilmaydixon, sizni dardingizni to'g'ri tushunadigan yaqin birodaringiz yoki qo'ni qo'shningiz bo'lsa, ma'lum vaqtga sizga o'sha Sberbank kartalarini qo'yib berib tursalar, ishonchli odamingiz bo'lsa, o'zingiz ishoning. Shu tushgan pulni vaqtida sizga yetkazib berib tursa bo'ldi. Keyin yana bir narsa, 27-28 kuni Namanganda, Namangan shahrida Saydana diagnostika markazida hindistonlik mutaxassislar keladi, professorlar, doktorlar. Hozir yo'l-yo'lakay ham tushuntirib ularga gaplashdik. Xudo xolasi 27 yo 28 vaqtingiz bo'lgan kuni bemorlarni olib o'tasiz. Navbatsiz bepul qilib sizga gaplashib qo'ydi. Hali bemorlarni men yo'ldagi telefonda ko'rsatdilar qizlaringizning holatini. Shu bo'yicha ham agar vaqt topasiz, borsangiz inshaalloh o'sha neyroxirurglar ko'radi, bir qator o'zlari maslahat beradi. Aparatlarni tekshirishadi, nimaki bo'ladigan bo'lsa, xulosani berishadi. Aniga qarab lechinani qilinadi. Endi biz hali mablag' xudo xolasi sizdan talab qilinmaydi. Siz faqat vaqt ajratib shu deb bosh bo'lib aya. Borsanglar bo'ldi. Qilamiz. Chunki biz hozir boshlanish biz joydan qo'zg'atib olsak, xudo xolasa. Oldin kasallik. O'sha e'tibor sizlarga e'tibor qaratmayotgan bo'lsa, aytamiz, yordam qilishadi. Xolasa, kiberlik bemorlar. Kiringlar, so'ringlar, odamga yormayotdi. Qottasizlar kiringlar. So'yinadi. Ovqatni ishlari yaxshi, o'tni turg'izib qo'yamiz, yotqizib qo'yamiz. Kecha bir mani o'sha nimada gaplashib o'tiramiz deb 177. Kiringlar, kiringlar, joyimizga sapatdik. Bo'ldi, qilib yashaylar. Qoraqalpog'dan. Kiringlar, hamma. Biz o'zimiz shunaqa suv. Ya, ichmanglar. Ichmanglar. Ichmanglar.
Aleyküm selam. Ha kızım. Mahliye ağam. Fatima, Yusuf, Assalomu alaykum. Qalaysizlar? Voy, minchi chiroyli bunisi. Qalaysiz? Yaxshiman. Bitta duo qiling. Duo qiling. Tanjolasi o'g'lingizning o'g'lim. Men niyatim sizni nedir yetidir. Alloh haqida. Bu egzaylari bir-biridan chiroyli. Kim Fatima xon? Zuhra xonchi? Sizchi? Men mahliyoman. Mahliyoman. Nechiga kirdingiz? Endi. Yilingiz. Tug'ilgan yilingiz necha? Nechinchi yilsan? 95. 95 bularchi? Bular 89. Ha, Fatima Zuhralar 89. Farzandingiz 3tami? İkincileriz bu gün mü? Ortanca. Nima bo'lib o'tgan o'xshab? Ha, to'q urib bo'lib. Ha, to'q urib. Bu qizlar tug'ma shunaqa holatmi? Yo'q. Ha, to'liq bizlar. Ular maktabga borgan. Bir o'ylab o'tirib, keltirib tushuntir bular. Bular 8-chi sinfgacha. Bu 16-chi maktabimiz bor. Ko'rgan bo'lsalar, ko'rib bo'lsalar, sentrda maktab bor. Shu yerda qandagan mahalladagilar birga o'qiradi. Kollejga ham borib, ha, kollejga ham borgan. Ketim bo'lib qoldi-da. Keyin yurib, keyin doktorga bordim. Olib borsam, yakobi poshlanib, balandligidan bo'ladi, ishtima qilmaydi. Endi u vaqtida apparatlar yo'q, ishtima yo'q. Kelaverdik. Ha, bo'pti-da, bu poshlanib balandam kiygizmagan ma bo'lmasa. Popte doktoram qaratmayapti. Mahliyo. Mahliyo. Bular maktabga yaxshi borib kelgan o'zlari, kollejlarga borib kelgan. Birdaniga shunaqa bo'lib, osala turib, bular yotib qoldilar. Bu ham ana qilar bunga kolaskalar olib berib turib, meni to'xtatmaymiz ko'chalarda. Siz qo'shni bo'lasizmi? Ha, qo'shnilar, qo'shnilar. Ko'chalarda yurg'izamiz, hamma to'xtiradi, pastyani. Bizning qarorimiz mahallani yangilaylar aytdilar. Hamma narsa yaxshi. Yaxshi odamlarimiz. Yo'q, sabab nima? Ya 8-chi sinfgacha yurgan deyapsizlar. Buni bir qiziqqanmisiz? Yo bir irsiy tomondan tekshirtirganmisiz? Yo qanaqadir noto'g'ri muolajalar bo'lganmi yoshlikda? O'shani bir qiziqtirganmisiz? Orada chunki vaqt o'tib ketdi-da. Ularga qarindoshim bor. Qarindoshimiz bor, misol qarindosh emasmi? Hozir Afg'onistonda xizmat qilganman. Tushundim. Hozir kasallik bo'lgan. Men misol to'g'risini aytaman, men doktormanda, yo mana bu insonlar bittamiz. Biz tomir ushlab yo bir davlaniyasini o'lcham bunaqa kasal deb aytib bera olmaymiz. Lekin kalavani uchini topsak, chunki biz ichimizda qaysidir mutaxassis ko'rishi mumkin, qaysidir doktor ko'rishi mumkin buni. Lekin shu kasallik bilan og'rib turib davolanib ketgan odamlar ko'rishi mumkin. Mani o'zimni tekshirishdi, qondan hech qanaqa nima chiqmadi. Endi bular ular o'yladiki, shu Afg'ondagi bo'lsa kerak, aka. Kecha kuni zakazda ishtirok etib tarmoqda yozib chiqaribdi geroyga. Şu Afgan'da natijasi bo'lsa kerak. Nima qon tekshirtirdi yo'lda Toshkentdan. Hech qanaqa nima bo'lgani yo'q yerda. Qarindoshchilik joylari yo'q. Yo'q, degan. Avlodlarda bunaqa yo'q. Misol. Kerak Afgan tasavvurat deganiki, psixikachka stresslar bo'lganki bizda xizmat davrida. Ha. O'shandan o'zingizda qattiq ular o'ylayapti shunaqa deb. Bo'lishi mumkin qattiq bo'lish. Ha, qattiq holatlar shunaqa holatlar. Endi eskichaga qaratuvdi, endi netoroman, kursalaynam, birov aytdiki, alinaqa eringizdan chiqib boshqaga tegsangiz, ballangiz yurib ketadi dedi, unaqa bo'lsa dedim, yo'q, ko'pchilikka ko'rsatdi, eskichaga qo'ylar ham chiqardi, hammadan gaplar ham eshitdim, yaxshi ham, yomon ham gaplar eshitdim. Unaqa manga alinaqa yo'q, xuddi boshqacha yo'lda yurib ketadi. Anaqaga urib ko'radiganmi? Ha, men tutga bordik. Endi yaxshi nimada umid deysizlar? Nima qilay? Obardida, obardida obargan maloni Nukusga. Qaysi midlayni ko'rgan ekan? Nega seni ko'rdi? Zaklyuchenie, qaysini? Ularniki. Zaklyuchenie, izmenenie v golovnoy mozgi bolye soetsvetsvuyet degenerativniy xarakter. Не исключается проявление спастической параплегии. Мия деканда? Да, деканда. Bo'lmasa, bugun hozir videoni olib bo'lgandan keyin men bu asosiy o'sha qog'ozlar rasmga olaman. Bugun bizga berib beraman. Ha, doktorlarga hozir jo'natamiz.
Yo, biz rasmga mu zaklyucheniyalar rasmga olsak bo'ldi. Olamizni yoqqa jo'natamiz hozir Toshkentga. 27-chi kuni vaqt qila olasizmi? Qizlarni olib biz tayyor qilib gaplashib qo'yamiz. O'zim ham o'sha yerda bo'laman Namanganda. Hozir telefon nomerlarini olasiz. Shohruxxon bilan ko'rishamiz. Shohruxxon keladi. Hindistondan. Yashayndigan. O'zim olib kiraman sizni. Shohruxxonning oldiga. Yashayndigan. Sizlarda yaxshi odamlar ko'payursin degan. Biz yaxshi bo'lsin degan. Amin. Amin. Nahliyoxonmi? Orzular qanaqa endi? Orzularingiz. Tuzalib ketib turmushga chiqaman deyapti, to'y qilaman deyapti odam. Voy, siz turmushga chiqib ketadigansiz, bu mahallaga kim qaraydi keyin? Hech kim qaraydi. Ha, voy, bitta mahallaga qarab turgan siz aka. Siz bor mana mahallaning ko'yini xotirjam aka. Ana, potizlarga borib. Va bularga topshirib ketasiz. Otenama qaysiga olib boraman deyapti, tuzali kelsa deydi, bilan gapirishsalayin bog'lamiz sizni. Oyoqlar umuman harakat qilmaydi. Ayoq sezadi deydi. Sezadi ayoq. Mana kechqurun ayasi qichqirganini baqsa ayoq tortib olyapti. Umuman sezga. Va qo'llari qitiqlashadi, qitiqlashadi, u nima qiladi? Sezga. Hozir oyoq javob bermaydi. Ko'rgan ayoq xolos. Niyati. Hammani tani. Muloqot qiladimi? Gaplashib, ma'lumot olib qaraydi, hammasi akamga salom berdi, o'qisib, hammasi ham biladi. Endi o'qib ketdi. Vazishdan Cholasi. Metrgalari bor. Faqat sizlar mana katta qizimizdan tushsiz. Yo'q, bu qizimizni dokument olib borib tekshirtirdilar xolos. Ha, bu yo'q tekshirtirganlari yo'q. Hali tekshirtirganim yo'q. Ha. Hozir mana shu uchundan chiqib kelsa-da. Ha. Uchchalasini ham dedi, devlarni qo'yib dedi. Bitta nima ko'ramizni Toshkentda o'sha opa. Shu hozir doktor bittasiga nazachenya qo'yib, qolgan hammasiga shu nazachenya ham beramiz deyapti. Obaramiz. Qo'yib ko'raman. Aka, siz yo'q, u bo'lmaydi, u Alloh har bittasi. Bunday-da, ko'tarib yuradigan bo'lsa qiynalib yurmaychi. Bitta holat ko'rasiz. Ko'raylik. Boradigan bo'lsa dedi, ayol aytdiki, Buxorodan ekan. O'zim biz borishimizga to'g'ri keladi dedi, borishimiz ham mumkin dedi. Ha, bo'ldi dedi. Shu mana haliga to'xtab qoldi. Bag'ir. Ha, ha. Endi o'ta qimmat ekan, endi gapir. Ha, mablag' qimmat. Mana o'zingiz borib ko'rgansizlar. Katta bilasizlar, Toshkentda. To'g'risi Namanganli odamlar jiddiy pul tashlab ketdi. O'shalardali yaxshi insonlarni pullar bilan borib, ko'rsatib, dorikollar olib, o'n kunlik ichinib oldi bitta. Hozir mana shu opani tekshirish bo'yicha, bu qizimizni o'sha operatsiyaga olib borsa, operatsiyadan yurib ketadi deb garantiya beryaptimi? Operatsiya qilamiz deyapti, nima deyapti? Men so'radim, menga dedim, haligi qanchadirlar nimani bering dedilar, zakruchina nimani bering desam. Dori davoni yozdi. Bularni olasin aka. Keyin yana tekshiramiz. Boshqa dedi. Shu bilan qolib ketdi. Shu bilan edi. Ko'rdingizmi? Gaz bitta sovuq bo'lib ketdi-da. Oba ham o'ta sovuq bo'lib ketdi. Olishga. Nima o'zgardi? Nima so'raganim? Aka, endi ko'ningizga olmang. Yo'lga qo'yib boraman. Aniq kirish uchun bilishimiz kerak. Hali oxiriga yetgan yo'q. Yetgan yo'q. Oxiriga yetgan. Hali katta summa ketar ekan bu degan gap eshitganimiz uchun. O'sha yerda tekshiruv bo'ldimi, o'tdimi? Yo'q, juda qiyin bo'ldi. Endi qayerga qaytdingiz aka? O'ta mana Hindistondan keladi, deyapsizmi? O'ta bunaqa vrachlar bastaydi bu. Neyropatolog, vrach ko'rdi-da mana hozir. Mana endi hozir yerda o'ta mutaxassislar keladi. Neyropatolog bo'yicha ham, operatsiya bo'yicha ham, to'g'rimi? Men o'yladimki, haqiqiy shular ko'rsa, mashinalar. Nazachilar o'zlari bersa demoqchiman-da men endi o'sha Namangandami, ber, olib boraman Namanganga. Xullas, aka bunaqa bo'ladi. Hop. Mana bu qizimizni tekshiruvi bor. Ha, bor. Bunga qarab zaklyucheniyasini doktor aytaladi. Lekin bu qizlarniki yo'q. Qani yo'q. Buni unga bularga tashxis qo'yish uchun doktor. Biz mana bu narsani bu ikki qizlarnikini borib o'sha yerda tushirishimiz kerak. To'g'ri. Mana ma'lumisi bor. Bu qizni kirgizib yuboramiz. Bu ketdi. Bez vaproz ketdi. Kiradi chunki mana bu narsani o'qib chiqadi, tarjimonni tarjima qilib beradi. Mana bu rasmini ko'radi. Aniq o'zini xulosasini doktor aytaladi. Lekin bulardikini borib reski tushib o'sha diagnostika markazida bo'ladi. Tezda tushirasizda yo bo'lmasa uni bilib olish kerak. Qaysidir analiz 3 kun, 4 kunda chiqishi mumkin. Ha, misol obsha analizlar bor deydi, 5 kungacha cho'zilib ketadi. O'shani hisobini olib olingda
Agar yo bir soatda chiqarib beradigan qog'ozlar biziki deydigan bo'lsa, o'sha kuni harakat qilsangiz bo'laveradi. Chunki boras ular bir kun turadi xolos. To'g'ri, men mana bu yerga bo'yicha tushdim-da. Deho med deganga tushganman, Namanganga. 245 ming aka, bitta pochtani o'zi menga endi. 4 soatda ochilib keldi. Ochilib kruglasi o'tishlardan 5 soatdagi rezultat chiqardi. Siz aytganda erta vaqt yutqizib qo'yish mumkin. Yutqizib qo'yish mumkin. To'g'ri. Yo, oldindan qilyapsiz. Zararli qilib bularni gapirib qo'yish kerak. Qilish kerak, mana de. Bularniki bor mana, bular o'taveradi. Bu qizdik. Chunki u ham ertaga doktorandan ko'radi, u ko'ziga qarab yo qo'liga qarab bir narsa. Demak, aytsizki bo'yicha bu ikki patmazorlarigina qilish kerak. Tayyorlab qo'yish kerak. Ertaga tushirish kerak ekan-da bo'lmasa. Ha, apparatga. Tushirsa-ki, ular bemalol ishga kirishib ketadi. Endi tomografiyasimi, MRT-simi, MCT-simi uni doktor aytadi. Hozir siz borasiz 27-chi kuni. Men o'zim o'sha yerda bo'laman, Namanganda. O'zim olib kiraman sizni. Olib chiqaman, bularga aytadi, MCT qilishmi, MRT qilishmi, tomografiya qilishmi, nima bilmayman. Doktor qildirib chiqitsa, biz reski klinikani gaplashamizda. O'sha kuni qildiramiz. Agar hali 3 kun, 4 kundan keyin chiqadi xon, rezultat bo'ladigan bo'lsa, suhbatni o'tkazib qaytib kelaveramiz. Chunki 3-chi kuni, 3-chi kun Toshkentda bo'ladi ular. Men ham Toshkentda bo'laman. Men uni rezultatini sizga o'zingizga telefoningizga tashab berishaveraman. Nima qilish kerak? Nima qo'yish kerakligini. Agar biz ko'ramiz, yana bir to'g'ri ketyapti, telefonlashib ko'rib, men tushuntirishga harakat qilaman. Shunaqa shunaqa ekan, qaysi tekshiruvlar kerak? Agar moni qildirib qo'ysa, zararni ular kelguncha ham qildirib turaveradi. İşi tezroq yurish kerak. Bizga ish tezroq yurish kerak. Chunki ertaga atga saydanaga borganingizdan keyin odam ko'p, u ham bemor, bu ham bemor. Bitta odam ajratalmaysiz-da. Shunaqa. Ya'ni shu kimdir mana menga tushuvlar deb aytish kerak edi bular. Ha, hozir o'shani men ketyapti bir qator maslahatlarni surishtiramiz. Saydanaga olib borganmiz. Shu dori davo. Yo'q, saydanaga doktorga olib bormaysiz. Bizni Hindistondan keladigan doktorlar joylashgan joy Saydana diagnostika markaziga joylashdi. O'sha klinikada qanchadan qabul qiladi? Toshkentda qanchadan chiqdi bularimiz? Kasiga chiqarib berdimi? Yo'q, men uni o'ziga 1-2 kun vaqt ketadi. 1 soat tushirib, 1 soatda 1 soatda tayyorlab berdi. Yo, erta Saydanada odam ko'p borib, ana ekom meditlarni borib qidirib kelamiz. Mana bu MRT hammasi xususiy nimami Namangandagi? Bular o'sha biz borayotgan Saydana xususiy o'sha diagnostika markazi. Endi Namanganda o'zi menimcha men eshitganlarim ichida ishonchli diagnostik markazi o'zi Saydana. Saydana to'g'ri. Ko'p murojaat qilaman. Biz nimaga ham borib keldik keyin. Olmasan Toshkentda uni nima qilmadi? Nima? Odil Ahmedovni. Doktorami? Doktor. Ha, o'shanga. Borsam aka mayli ularni nima qilavering dedi, uni ko'rdi, qaytadan tushirtirdi keyin menga. Yo'q, aka, bunaqa apparat-ku. Mutaxassis ham top. Bu haqiqatdan olish kerak. Bu apparat bo'lgani bilan uni tushunadigan mutaxassis ham bo'lish kerak. Bitta organizatsiya aytganingizdek, ikkinchi organizatsiya syomka qilmas ekan ular. Bunaqasi ham bor-da. Yo'q, o'shani to'lov. Bo'yni to'ldi, bo'yin bilan miyani chiqartib berdi hozir menga. Bo'yinni ham soldi, miyani ham solgan hozir menda. Endi hali bizni bolnitsalarda bunaqa sharoitlarimiz yo'qda, oldindan ham yotaverardik, tovon ko'tarib yurganda. Necha yil bo'ldi? Necha yildan beri qaraysiz, xola? Ancha yil bo'ldi. Ancha yil bo'ldi. 15 yil dur. 15 yil. O'zim o'tib qoldi. O'zim bozorda paroshlik qilib ishlardim. Pensiyaga endi chiqdilar deydi. Hozir bu bolalar uyda? Ha, uyda. Tirikchilik qana bo'ladi? Siz nima qilasiz? Aka, qana tashlab chiqib ketasizlar bu bemorlarni? Xudo xayrini bersin, sahot bersin, insonlar produktamizni yetkazadi. Gap yashirmaydi. Mahalla ko'r. Voyanliklarimiz bayramlarini qilib beradi. Ustuboshlar, toshkanlardan sizlarda qilgan odamlar olib keladi. Yashirmayman, yashirishdan nima foydasi bor? Hamma narsa produktdan qiynalmaymiz, to'g'risi. Dardlariga shifo topilmaydi. Odam keldi mana. Lekin band eri xotinlarga mashinalarni oldidan ketolmayman, to'g'risi yong'oq bermaymiz, so'rg'ich qand bermaymiz, tasha ketolmaymiz. Bersak ham oldida o'tiramiz. Nimaga? Endi yevaguncha-da endi bilib bo'lmaydi-da. Qo'rqa, o'zimiz qo'rqamiz. Ozatgan o'zlari qaratadi. Ular turg'izib qo'yamiz, yotqizib qo'yamiz, umuman qilmaydi. Mashinaga qilib olsak, ertalab kechasi bilan uxlamayman, yaqaratib qo'ying deydi, baqaratib qo'ying deydi, gap yashirmayman, orqa yaralari bor. Yotoq yaralari ham bor.
Yoxda o yerga haliga bir tarixqa qiziqib ko'rmadingizmi? Ana qizil dori qilamiz, yaxshi bu ketadi-yu, umuman qilmaymiz. Ana tarix bor-ku. Oddiy qushni yemi. Ha, ha, ha. Va shunda ko'p chiqiladi to'shicha. Ha. Mana yaqinda Anvar aka Surxondaryoga bordilar. Tanani yarimidan ko'pi yotoq yaradan iborat Surxondaryoda. Shu tarixdan qilib keberdilar. Bir oy o'tmadi 50% ga bitib ketibdi-da. Bu endi avvalo xudor. Xudo. O'zini maxsus ko'rpichalari bor, buni hali balonovi ishirada qon ko'rpichalari bor. Endi hali yotoq yaraga juda xushyor bo'lmasiz. Вот она тащи вот сачика. Эт тарапка чот турады, кымылатмасыз. Вона деп атаман, ён башлатып кыяман, яна баккара таман, огызынын деп калады. Ана мына сал дийган. Ой, зохра бала колун ичлеп бузя менен тортуган биш болады. Алай кыла, сал ана мына олан ичле. Ана мына шилады. Оба кулардың. Кочада ким өтө кетет деген сабап жасайм ашаклар. Аласын алай. Ой, келилер. Келин. Man kelgan bitta narsa. Kim bo'lishni ismaxalar? Men haqiqat tan olish kerak-da. Mana men 1600 tadan oshiq video chiqargan bo'lsam, shu 4 yildan beri ijtimoiy tarmoqda yurgan bo'lsam, boring. Mana shu 1600 ta videomizdan 1000tasi yo 1000tadan oshig'i mana faqat yordam, shunaqa yordam murojaatlar bo'lsa Ben birinci madde ko'ryapman, o'z xohishi bilan kelib o'tirgan mahalla a'zosini. Yo'q, mana bu kamerani oldida o'z xohishi bilan, "Ey, yaxshimisizlar, tuzingizda o'tiribsizlar?" deb erkin o'tirgan. To'g'risi. Opa, qanchalik sog' bo'lsin. Qancha bu? Ko'rib kelyapmiz-da, qachon qarasiz bu kamerani yoqib kelsiz, yo kelmaydi. Mahalla doktorlarimizdan maladis. Prokuror rahbari qattiq maladis. Endi bundan akaga ham rahmat. Prokuror ham bo'ldi. O'zlari kelmasalar, jim prodoktorlar beriveradi. Xullas, xullas oson emas, aka. To'p odil misol bitta Mani o'zimni farzandimdan qiyosda ozgina gripp bo'lib qolsa 3 kun yuguramizda 3 kun ichida qana bo'lib qolamiz. Endi 15 yil 3 ta bemorni bunchalik qilib kelishni o'zi oson. Jannat, yer xotin jannati. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Endi mana bizning kanalda ham yaxshi insonlar ko'p. Hurmatli aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, bir xonadonda bir emas, 3 ta bemor. To'rtta farzandlari bo'lgan, bir farzandlari shu e'tiborsizlik oqibatida shu to'k urib, mana shu o'g'illari dunyodan o'tganlar. Undan tashqari mana 15 yildan beri mana shu uchta qizni oq yuvib, oq tarab qanaqa holatda bo'lsa ham, mana shularni har xil injiqliklariga bo'lsa ham chidab farzandimni boqib katta qilib kelishyapti. Endi hozir batta bemorlikni ko'rib turibsizlar, haqiqatda ham bemorliklari bor. Qo'llaringdan kelgancha yana aytayapman, bu majbur emas. Kim imkoni bo'lsa, kim ro'zg'ordan orttirgan bo'lsa, oz-oz bo'lsa-da yig'ib shu qizlarda oyoqqa turish uchun ozgina bir hissalaringizni qo'shasizlar degan umiddaman. Opsiyaga aynan oilaga tegishli bo'lgan karta raqamlarini qo'yib o'taman. Murojaat uchun telefon raqamlarini ham qo'yib o'taman. Bemalol aloqaga chiqib, ko'ngil so'rab ehsoninglar bo'lsa bemalol ehsoninglarni qilishinglar mumkin. Mana haqiqat, mana ko'rib turibsizlar, mana mahalla vakillari keldi, mana qo'ni-qo'shnilar, mana xizmatdoshlar, hamma shu yerda haqiqatni ko'rib turibsiz. Haqiqatda ham bemalol. Necha yildan beri tanishsiz opa mahallani, bu oilani? 89-yil tug'ilgansiz shundan beri. Ha, shu mahallada. Shu mahallada. Qo'limizdan kelgancha bularga yordam. Mahalla raislarimiz, hamma hokim yordamchilari, hamma sektor rahbari, endi prokurorimiz hozir Chust tumaniga o'tib ketdilar. Ajoyib samashatda hammomlarga yordam. Ha, ko'tarib yetdi. Sizga bu tekshiruvni chiqarganingizdan keyin narx belgilaganmi, doktor? Operatsiya uchun yo mandaqa muolaja uchun manunchaga munchik summa ketadi deb mana hozir bitta tekshiruvingiz bor xolos-da. To'g'rimi? Nariga ikki qizingizni hali tekshiruvi yo'q qo'lingizda. Mana qolib ketdi. Nimada aytdingizda?
Belli basan oldu bir vuraç geldi maşından düşüp. Vete şunday şunday nime vardı. Bir dakika yok oldu kolumda. Şunday ne kadar. Kartalarını koşattım da. Hakikaten şu şuna kadar kesse gerek. Şu hususi nime kadar obarmakçı bu seyiz. Vete şuna kadar bir İstanbul detirildi. Şu İstanbul'a bu sekere yakaya. Şu İstanbul'a obarmakçı bu seyiz. Şu narkta sekere ular. Kanakan narkta. Kırk kitada dedi. $40,000. Dolardan kesse gerek. Bu bitti farzantiz için soralar. Soralar etti de yandım. Yani şu gapını, keçe günü bana uzayın oldu. Et vardım orada. Kesle etlerce kotta sunma kubu. Kotta. Kotta sunma. Bana Kudaya şükür, özümüzde şu çali bana aparatla kiyen kep kaldı bana. Ömer diyor, nümana çık gitti dedim. Kudaya olsun, belki özümüzde ne kadar kütler indi bana. Ya bana, hani gide ahırı getirgen yok. Ahırı getirse, ahırı getirgen yok. İki öden getirse. Hazır, kança sunmez var kolizde. 40 milyon tashab ketganida undan men to'g'ri gap ishlatdim uka. To'g'ri gapda. Doktor yo'q. Bardim, bosh qildim. Mana bu cheklarni men yig'ib. Nefatda cheklar. Hammasini o'ziga ham hozir 5-10 million tepasida pul ketadi. Bitta tekshiruv. Dorini o'ziga. Hozirgi men ishlatgan. Biz bu ishlatganingiz emas, qo'lingizda bor sundan ayting. Ularga qarash qilamiz. Hozir qolgan bo'lsa bir 15 millionmi? 15 million pul qoldi. Hozir bittasini o'ziga $40,000 so'ralyapti. Do'du. A o'shanda dega. Endi buni aniq doktor xulosani qo'yadi. Hali bu biz ko'rib qilyapti xolos. Endi azlar mana. Aka haqiqatda ham har bir ishlatilayotgan o'sha qilingan yordamlarni mana chekigacha saqlab kelgan ehson pullar qayerga ketyapti? Mana har bittasini chekigacha saqlayapti. Bu kichkina summa emas azlar. Bu bir insonning qo'lidan keladigan ish emas. Biz Alhamdulillah musulmonmiz, o'zbekmiz, o'zbekligimizni, o'zligimizni, qanaqaligimizni ko'rsatadigan vaqt soatlar yetib keldi. Bu ko'pchilik bilan bitadigan ish. Mana shu yilgacha mana azizlar sizlarni yordamingizlar bilan nechta muhtoj insonlarga mana uyi yo'qlarga uylar qurdik. Necha minglab kasallarni mana Hindiston davlatiga, qolaversa mana O'zbekistonda o'zida davolatib, inshaalloh mana oilasi bag'riga qaytardik. Kelinglar bugun ham birlashaylik. Bugün ham kimligimizni, qanaqaligimizni ko'rsataylik. Bu Namangandan, men Farg'onadan, u Andijondan yo'q. Biz bitta tanijonmiz, biz musulmonmiz, aka-ukamiz. Ertaga shu holat bizi boshimizga tushib qolishiga hech kim kafolat bermaydi. To'g'risida aka, mana shu qilayotgan ehsonimiz ana shu anaqalarga kafolat bo'ladi. Kelinglar azizlar, birlashaylik. Qaringlar, bularda ham yashashga sog'lom yurishga haqqi bor. Shu jamiyatda. Shuni baxtni ulash siz bilan bizning qo'limizda turibdi. Oz-ozdan tashlasak, biz dunyo so'ramayapmiz. Deylik, mana shu videoni 20 ming odam ko'radigan bo'lsa, 10 mingdan pul tashaganda ham necha pul bo'lib ketadi? Hech bo'lmasa bitta ukologiya yordam qilsak biz baxtli emasmiz. Ha? Savobga sherik bo'lamiz. Shu savobga sherik bo'lamiz. Mana qo'ldan kelgancha mahalla qarab turmayapti ekan. Mana mahalla qo'shnilar aytyapti. Mana mahalla vakili. Mana hokimiyat deydimi, sektor deydimi, prokuratura deydim. Nima bo'lsa birinchi bo'lib yordam bularga kirar ekan. O'sha oziq-ovqati ham, mablag' tomonlama ham, qaysi tomonlama bo'lsa, qo'ldan kelgancha hamma yordam ko'rsatilyapti. Lekin summa katta. Tan olish kerak, bu mahalla bergan, hokimiyat bergan summa bilan bitib qolmaydi bu ish. Ko'p joyga borsangiz, mahalla qayerga qarayapti, hokimiyat qayerga qarayapti dedi. Bu hozir 40 mingdan hisoblaganingizda ham opa $120,000 bu og'iz bitta burchakdan chiqib ketadi xolos. Juda ham katta summa. Nima menga bo'lib kelyapman? Hey, Shohruxxon bilan ko'rishamiz. Mahliyoxon 27-chi kuni chiroyli bo'lib Namanganda men sizni kutib olaman. Hindistondan keladi mehmon. Mana. Begalovay sey Fatimalar bizni yig'latib, bizni yomon ko'rasiz dedi, bizni obermaysiz deyapti. Mana shunday. Bizni obarasiz bu sabab. Ha, ey. Ha, bizni obarasiz. Orqada ketadi. Fatimaxon, oldida siz ketasiz, xo'pmi? Mana oldimda ketasiz, bular orqaga o'tkazib yoramiz.
Bo'laradi. Fatimaxon. Nazim maktabga bo'lganda qizlar bilan bildi. Qizlar bilan bildi bo'lgan demakda. Ne tamam bozor qam Ismoil akamizga ham rahmat hurmatda bozor ochgan. Karaskarani oldini olib qo'yib berdilar. Ismoil aka bozor qam. Karaskar berishgan yangi bor. Hozir kalaskalari bor. Berishgan. Davlat tomonidan ham ko'chaga chiqib turishadi ukalar. Mana shu deponi mahramizdaligini siz baqirana. Ha siz mahramon. Siz ketaman deysiz. Mahramga ketasiz. Ya çıkmaydı. İki kutarı çıkarsaya koş gelin ondan. Ha, joylar fakat şey. Kışı yolda şey. Mahalle nümazda daftarı turadı mı? Ayala daftarı turadı. Kızları çık. Ya kızlar ümidan oluyor. Kızlar ya turarak ha. Bula grupada turarsan ümidan hatta bir ona. Bula endi ayollar daftarda turish uchun turmushga chiqish kerak, boshqa bo'lish kerak. Ya turmushlar 30 dan kerak. Biz qonunimiz bor davlat yashayapmiz-da, hukumat ish. Men kiyoya tiyibsa, qonunlari bor, ha? O'shalarga asosan boshlang'ich nimasidan boshlab turib, ha? Opani o'sha kerakli hujjatlarni rasmiylashtirishda yordam bersangiz, ha? Agamiz afg'on urush ishtirokchisi. İkinci grup nogironi. Şunga yaratilgan imtiyozlardan foydalanib şu kızlarımızı ayağa turg'izsak. Mana shu ko'chaga bir quvonch ulashsak. Deb yaxshi niyatda kelgan biz. Rahmat. Xudo xolasa. Ha, quroldosh do'stlari qarab turmaydi. Quroldosh o'tarlarga rahmat. Ha, tumandagi mashqchilarni birga xizmatga o'rtaqlari sinfdoshlari ham eshityapmiz. Lekin butun O'zbekiston bo'yicha qo'lini uzatyapti. Endi sizdan iltimos, shu ariza ketadimi? Ha? Bitta papka qilib vaqt ajratasiz. Akana hujjatlar arizasini berib, o'zimiz yo'nalish bo'yicha. Bo'ldi. Kamolovichga yetib boradigan, Husn Kamolovichdan Farad Murodovichga yetib boradigan ketadigan hujjatlarni qilib elektron variantda bitta papkasini bitta qilib jo'natiladi. Ertadan keyin o'zimizni birlashmamiz tomonidan o'sha prezident administratsiyasiga mi, sog'liq saqlashga mi, tegishli nimalarga xatlar yo'natiladi. Xudo xohlasa, ana hujjatlar talab qilsa qilib berishadi. Eslatish kerakki, hali bir-biriga ishonib qolib, paronchi qolib ketdi. Hali bu qiz boshlangandan keyin tezroq qilish kerak-da. Biz tezroq o'sha xatga yetib borganini bilsak, misol bir yerda to'xtab qolgan bo'lsa, biz bir yerda so'raymiz. Respublika deb bo'lsa, biz respublikadan so'raymiz. Aka, sizga yetib boruvdi. 15 kun bo'ldi murojaatimiz, 20 kun bo'ldi. Nima bo'ldi? Desa, keyingi xonaga o'tdi, desa biz keyingi xonadan so'raymiz. Aka, shular ashna qilib xudo xohlasa yordam beramiz kelgan joyimiz. Rahmat. Maqsadimiz opa yaxshilik. Bizda bir hali 3-4 so'm pul topish, boylik ortish niyatda emas. Yo'q. Alloh shu shifosini bersinki. Rahmat. Kasallarimiz oyoqqa turib ketsin. Biz afg'on urush qatnashchilari ham be'tibor deb bosligini bilsin. Lekin Absalom aka bizga mana shunaqangi tinch yashashimizdagi qaysi tur ma'noda sizlarda ham hissalaringiz juda katta. Chunki afg'onchilarda aynan shu insonlar qo'liga qurol olib, vatanni saqlab ana shu yerda jonidan kechib, qon kechib, endi u kunlarda sizlar bilasizlar. Biz eshitib qo'qamiz. U jangda ichida yurgan odam oddiy bitta kasalni oldiga kelib, kasalligini ko'rib qo'rqib ketamiz. Ha, bitta yarasini yo chaqasini ko'rib. Buydan aray dokumentni. Bu insonlar albatta bizni tinch yashashimizga qaysidir ma'noda sababchi insonlar bilan. Tayyor shunday xususiyatga tashlaysan ertangi bo'lgan. Bo'ldi, boramizmi? Xullas, qadrdonlar, azizlar, albatta videolarga befarq qolmaysizlar. Men Apisaniyaga, men akamizni o'zlariga tegishli hozir karta raqamlaringiz bor. Nechta kartangiz bor? Bitta Agrobank. Xo'p, Sberbankni hal qilasiz. Rossiyskiy karta. O'sha yo'q Rossiyada yurgan. Ishonchli, ehsonga xiyonat qilmaydigan ishonchli Rossiyada vakilingiz bor. Karta raqamini ma'lum vaqtga foydalanib turadi. Tushgan pulni vaqtida bularga jo'natib, o'sha cheki bilan tashlab berib turing. Bo'ladi, bo'ladi. Bor, unaqa. Bo'ldi. Xudo xolasa mana bugun xudo xolasa Sberbank kartalarini hal qilishadi inshaalloh. Shu ikkala karta ham o'zlariga tegishli. Bemalol ko'ngil so'rovchilar uchun biz telefon raqamlarini ham qo'yib o'tamiz. Mana qizlar ko'ryapsizlar. Mana shu uchov farzand. Ha, ishonchli odam. Uchov farzandni tashab bu aka mazza qilib hozirda qo'pol qilayotganda akani mazza qilib choyxonaga borib o'tirib, davron suradi o vaqtida. Yo'q. Men aytayapmanki, bu yoshda bola chaqani uyli joyli qilib hozir choyxonalarga borib,
dost birodarlar o'rtasida bayramlarda, tadbirlarda o'tiradigan vaqtda. Lekin mana 3 ta qizdan ortiq chiqib ketolmaydi. Opamiz ham shu ahvol. Hozir kuchqaynati bor bular. Bir marosimga yo bir o'rtoqlar bilan ko'rishalmasa kerak bechora. Mana shu o'rtog'im so'zga o'xshar mana. Ular dadalari bor, zo'rga zo'rga borib kelar, yugurib qo'ymaydi bular, ketmaysan. Xo'p. Xushnazarov, Mo'ydinjon Kuşnazarov yozilganda bu. Kuşnazarov nomida chiqadi Agrobank plastik kartalari. Telefon raqamingizga ulangan bu? Ulangan. Ulangan nomerlarni ham qo'yib o'tamiz bemalol ehsoningizlarda aymaysizlar. Sberbankni xalqi berasiz. Sberbankdan ham qo'yamiz. Azizlar, biz ko'pchilikmiz, juda ko'p narsalarga qodirmiz. Inshaalloh qo'ldan kelgancha Mahliyoxon. Bo'lib ketaman Mahliyoxon. Do'stlarga to'qlamaydi endi men. Azizlaringizdan sizga o'ylab. Qo'llaringdan kelgancha azizlar befarq qoldirmaysizlar. Qo'llaringdan kelgancha Alloh rizoligi uchun. Inshaalloh mana shu qizlarni bir baxtli yashash uchun oz bo'lsa-da bir hissalaringizni qo'shasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yana bir bor e'tibor uchun rahmat. Keyingi dasturlarda ko'rishguncha hamma-hammaga xayr qilamiz. Sog' bo'ling. Odiljon Hamidov boshchiligidagi Sarbon shifo sanatoriyasida tabobat asosida shifobaxsh tuya suti yordamida quyidagi kasalliklarga shifo topishingiz mumkin. Jigar xastaliklari, sirroz, gepatit B, C, qandli diabet, allergik kasalliklar, oshqozon ichak kasalliklari, buyrak xastaliklari, yurak qon tomir kasalliklari, asab kasalliklari, bronxit bronxial astma, tuberkulyoz o'sma kasalliklari Psoriaz kasalliklari bo'yicha murojaat qilishingiz mumkin. Shuningdek, shifo maskanida dam olish va tibbiy muolaja xonalari, sayohat hududlari mavjud. Salomatligingizga hozirdan qayg'uring. Murojaat uchun telefonlar 91lik kod bilan 668 52 00, 99lik kod bilan 406 00 80. Manzil Farg'ona viloyati, Toshloq tumani.